Yani şehir sabzda bir konstrüksiyon meselesi gibi doğrusu karak mahçuma. Hazır, yani haf asıda rükattan çıkış, araf asıda istegen böyle ciddi yerler ayırtıldı. Savunum, uşa rekonstrüksiyonu, rüyhasını kim kıgan idi? Bugün, bana şu haftan çekiniş, saklı kuruluş için, anık ne kılış mümkün? Şehir sabzı, ben uzun şahsen şu kuruluşta katlaşken ben, şimdi bitti uşatta, bugün mesele şu uz paytıdı. UNESCO bilan loyihalarni o'z vaqtida kelishilmaganligi. Bitta katta masala shu. Uni endi UNESCO bilan bo'ladigan masala u loyiha taklif ishlatiladi, ishlanadi. Loyiha taklif ishlangandan keyin uni o'sha UNESCOni bugun qarmog'ida bo'lgan tashkilotlar uni haligi ekspertiza qiladi. Undan keyin o'sha loyihalarni qaytadan ishlashga yordam beradi. Bu hammasi bugun endi 2 yildi. 2 yıl vaqt ketadi. Mana hozir biz Xivani ishlayapmiz. Bizga kelsanglar, o'shani bir prezentatsiya qilib beramiz, ko'rasizlar. Hozir qanaqa tartibda ishlayotgan. U yerda o'sha taklif ishlanadi, uni arxeologik bugun ekspertiza olinadi. Uni bugun juda ko'p anaqasi bor. O'zining tartiblari bor, programmasi bor. Shu bo'yicha ish bajariladi. Shu Ekomod degan tashkilot bor, keladi. Unga bugun kerakli bugun tavsiya beradi. İşlenadi, lekin yana 2 mod bergandagi ana undan keyin uni bugun UNESCO'da taqdimot o'tkaziladi. Ruxsat bo'lsa shundan keyin bo'ladi. Hozir mana Xivani o'sha 2 yildan ishlayapmiz. 2 yil. Endi Shahrisabzda o'sha masal hujjatlar bizda ham qo'pol ketgan shu paytda shunaqa tajriba ham bo'lmagan. Vot. Madaniyat vazirligini bugun o'sha hujjatlarni ham o'z vaqtida ishlanmagan. Shuning uchun Shahrisabzda shunaqa masala bo'ldi. Men o'ylayman chiqib ketmaydi. Vot. Endi bitta narsani men aytishim kerak. Mana o'sha Shahrisabzdagi kim o'sha joyini biladi? Men o'zim qurilish ustida turganimni ko'rganman. Odam bitta bir qopol qilgan yarim sotuv keladigan joyda, masalan, 7 ta oila yashayapti. Men o'sha kirganda qo'rqib ketgandim. Odamlarning rangi xuddi termitlarning rangidek sarayib ketgandi, bu qanaqadir masala. Endi ana shu o'ylarni biz o'tganimizda shu bitta narsani men guvohi bo'ldim. Ma ofitsial gapiraman masalan. Odamlar mana necha yildan beri yashayapti. Endi ichkarida sharoit yo'q. Na vodoprovod, na kanalizatsiya, o'tda bir madaniy bir anaqasi yo'q. Hammasi sinch bugun anaqa hovli kirsangiz chida bo'lmaydi endi sharoit. Shu odamlar yashayapti. Endi ularga hammasiga uy joy berildi, mana shunaqa bugun yer berildi, kompensatsiya berildi, bular chiqdi. Yo'q, endi shu joylarni mana sinib-sinib qotganimizda aksariyat joyda, aksariyat joyda. Odamlar mana necha yil yashagan bo'lsa, uch qavat bugun go'r ustida yashashyapti. Uch qavat. Qanaqa qilib odam yashashi mumkin? Uch qavat. Mana shunaqa. Qashqadaryoda shunaqa masala ko'p. Men Xo'jayi jarrohda ham bugun o'sha restavratsiya ishlari qilinayotganda go'r ustida uchta go'r ustida men bitta mana Qashqadaryoda ko'rdim. Samarqandda ham biz ishlaganimizda men ikkitaligini ko'rdim, lekin uchta go'r bir-birining ustida turishi, uning ustida odamlar yashashi bu noto'g'ri masala. Endi UNESCO aytadi, da bitta masala. Shu qandoq bo'lsa qoldi. Bu toshdan qurilgan, masalan, Yevropani yoki bugun boshqa davlatlarning binosi bu masala yo'q. Lekin bizda u binolar qopol ketgandan 150 yil bo'ladi. Undan u yog'iga bormaydi. Hammasi yog'och, temori, termit, hammasi charchagan. Saqlab bo'lmaydi. Ana shuni asosida biz loyiha qilib, o'sha Shahrisabzni birinchi masala o'qini ochdik. O'sha tarixiy o'qini ochdik. Tarixiy o'qini ochganda biz ham bugun uni hammasini hisob-kitob bilan qilingan. Bitta o'sha tarixiy o'qni ochish uchun 7 oy, 8 oy spor bo'ldi. Biz bugun bizda skaner bor, geradar dedi. Geradarda biz 5,5 metr chuqurlikda o'sha eski xommomi fundamenti turganini isbotlab berdik. Chunki yerda ko'rsatib turibdi. Bizda 40 metrgacha yer tagida bugun nima borligini ko'rsatadigan bugun oborudniyamiz bor. Men o'zim Amerikaga borib, o'sha hali yoshligimda hali 2 hafta bor o'qib kelganman. Endi shuning uchun o'sha geradar bilan biz xommom borligini ko'rdik. O'sha xommomni ko'rgan bo'lsangiz, o'sha Shahrisabz markazidan o'tayotganda xiyobonda konservatsiya qilib qo'yilgan fundament. Xiyobonni eng kindagida bugun eski fundamentni konservatsiya qilib qo'yilgan, oynalar bilan yopib qo'yilgan.
Ana o'sha asosni olib, nekin bizi o'sha yerdan 24 ming kubometr turpon chiqarib tashladik. A u nima bo'lgan? U qanaqadir bir masalan 200 yil oldinmi, qanaqadir sel kelgan. Shunosim sel kelganda bugun o'sha yonidagi mozorni ham yuvgan, shunosimmi yo'q. Haligi asosiy xiyoborni ham bugun o'sha Oqsaroydan nekin bu yerda Amir Temur bobomizni bugun dori talovatga qilingan yo'lni yopib qo'ygan. Bizlar shu yo'lni hali 24 ming kubometr turponni olganimizdan keyin ana shundan keyin o'sha fundament chiqdi, o'shandan keyin o'sha yo'lga chiqdi. Tushuntira oldimmi? O'sha yo'lga asos ikki tomonida mana binolar qilindi. Vot. Mana xudoga shukr endi yomon bo'lgan yo'l, lekin o'sha butun mahallalarni bugun orasidan bo'lmagan binolarni olib, odamlarga sharoit yaratadigan qilib, har bitta ko'chaga vodoprovod olib kirib, kanalizatsiya olib kirib, sharoitini qilib, rozi-rizo chiqib ketilgan. Ular odam, u UNESCO talabi bitta masalada bajarish kerak, lekin odam ham yashash uchun sharoit qilish kerak.